Hello guys, welcome in my channel. Subscribe video, let's go. Salom do'stlar. Bugun mana ko'rib turganingizdek, o'zimiz qo'l bola qilib, shiringina qilib, mana kartoshka, go'sht, piyoz, oq yog'ni aralashtirib, ozgina suvni quyib, tuzni sachib, mana kartoshka dimlama qildik. Juda ham ajoyib chiqdi. Mana hozir tatib ko'ryapmiz. Mazasiga gap, juda ham zo'r. Kartoshkani ham ko'rib turibsizlar, ezilmagan, boshqa bo'lmagan, mana xil bo'lib turibdi. Kartoshkani og'izga solgandagina chaynashdan kerak yo'q, og'izga solish bilan ozgina yesangiz bo'ldi, o'zi maydalanib qorinni ichiga qarab kirib ketadi. Shunaqangi mehr bilan qilingan ovqat ko'rib turibsizlar. Mana har narsani mehr bilan qilinsa yana ham shirin, yana ham zo'r bo'ladi. E'tibor bilan suvi ham o'z vaqtida qaynab chiroqli qilib pishirilgan, kartoshkasi ham o'zini vaqtida solingan, chiroqli qilib, mana ko'rib turibsizlar natijasini. Ayniqsa mehr bilan qilgan ovqatingiz shirin bo'lsa, uni yeyishi yana ham qiziqarli va yana ham foydali bo'ladi. Mazza qilib ishtaha bilan yeysiz. Agar oddiy qilib qo'ygan ovqatingiz ozgina o'xshamay qolsa yo boshqa bo'lsa, yegingiz kelmay, ishtahangiz bo'g'ilib, boshqa bo'lib, jahli chiqib, nervingiz o'ynaydi. Lekin mehr bilan yerinmay, hammasini joy-joyida qilib, qo'g'irib, o'zini vaqtida suvini quyib, tuzini solib qilsangiz, u boshqacha gap. Boshqa narsa bo'lib, zo'r bo'lib, solagandek bo'lib pishadi va pishgandan keyin uni chiroqli qilib idishlarga solib, mazza qilib mehr bilan yeysiz. Bu boshqa narsa. Ko'p insonlarda xalqimizda bir gapi bor, erkak kishining qo'li shirin bo'ladigan gap ushlab olishgan, lekin aslida bunaqa emas. Hamma ishda ham erinmasdan, o'zini vaqtida qilib, erinmasdan chiroqli qilib, hamma yo'qni joy-joyida qilsangiz, hammaniki ham chiroqli va shirin bo'lib o'xshaveradi. Bu odamning o'ziga bog'liq. O'zi qanchalik yaxshi harakat qilib, erinmasdan, mehrni berib, chiroqli qilib qilsa, hammasi zo'r bo'ladi. Bundan keyin, zo'r bo'lgandan keyin qilgan mehnatingiz zo'r bo'lganini ko'rib, yana ham quvonasiz va yana ham xursand bo'lib, ishtiyoqingiz ko'tarilib, mazza qilib o'tirasiz. Nasrini 100% bo'ladi. Hammaga maqtanib o'tirasiz. Men qilganman, men qildim deb. Mana shunday gaplar. Videolarim sizlarga yoqayapti degan umiddaman. Videolarimiz yoqagan bo'lsa, kanalga obuna bo'lib, like bosish isdan chiqmasin. Keyingi videolarimizni ham kutib qolinglar. Keyingi videolarimizda iloji boricha yangidan yangi narsalar chiqarishga harakat qilamiz. Ovoz sifatiga unchalik e'tibor bermaysizlar. To'g'risi, toza havoda ovozlar zapis qilinyapti. Shu sababli atrofdan ozgina tovushlar kirib qolyapti. Shungacha e'tibor qilmaysizlar. Uzr so'rayman hammadan. Hammaga omad, hammaning ishiga Xudoyim ishiga rivoj bersin, baraka bersin. Hamma shirin ovqatlar qilib, mazza qilib 100% nasrina bilan ovqatlanish nasib qilsin.